zaminu zamonni kim yaratgan desa Alloh deyishardi. Lekin Alloh taolo ularni bilmaydilar, deyapti. Nega? Ilmiga amal qilmaydigan olim odam go'yoki bilmaganday. Ularni bu ilmlari foyda bermadi. O'tganlarning ham ey Rasululloh, sizning zamondoshlaringizning ham qalblari bir xil. Qanday qotib ketgan? Savoldan maqsad so'rash, savoldan maqsad e'tiqodni mustahkamlash, savoldan maqsad bir to'g'ri yo'l topish emas. Savoldan maqsad o'yin, savoldan maqsad band qoldirish, savoldan maqsad sarkashlik, savoldan maqsad birovni ustidan kulish. Tashabbahat qulubuhum. Bilib qo'ying ey Rasululloh, sidqi dil ishonadiganlarga men ilohiy oyatlarni bayon qilib qo'ydim deb Alloh subhanahu va taolo marhamati ilohiysi bilan marhamat qilib payg'ambar alayhissalotu vassalomga mujda berib, ya Rasululloh, sizni haq bilan xushxabar yetkazish va ogohlantirish uchun yubordim xolos. Do'zax ahli uchun siz javobgar emassiz deb Alloh taolo marhamat qiladi. Payg'ambar alayhissalomni, mu'min musulmonlarni zimmalaridagi mas'uliyatlari aytishlik, chorlashlik, ammo tavfiq Allohdan, bandaning qalbidagi ixlosdan. Alloh taolo hammamizni muxlislardan qilsin, panohi ismatida asrasin. Amin va rabbul alamin.